esimda xato bilan yozardik <Sessizlik> har bir so'zni maktab paytida do'stlarim bilan ko'chada shomgacha shunchaki daydib yillar o'tganini sezilmasdan manzil sareltadi vaqt hech kimni ayamasdan beshafqat qaritadi bulutlar tarqadi mana keldi bahor qushlar sayradi kimlarni topishtirib va kimlarni ayradi kecha o'qigan qizlarga bugun boshpana salon chunki endi maktab xayr katta hayotga salom unutilgan sinfdoshlar hatto gruppadoshlarham va har kim o'z haqida qayg'urishlar endi boshlanar va qani bolalik do'stlaring bitta xabar biz tugadik yangi notanishlar sanga yaqinroq aka ukadek eski hayotimdan balki hayolim to'yganmilik nokiyada bo'lsa ham videoga saqlab qo'yganman va misini topshirishda tan olaman kam bo'lardim nokiyada skrinshot qilishni faqat man bilardim esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishi ko'rardik darsdan qochganlarni kaltak kiyishin so'rardik har xil bahonalar uyga javob berishin o'qituvchini bilardik o'zaro kelishib şey, oltinchi soatiga deyarli tap qolmasdim hatto och qolganimda bufetdan qarzga donomasdim sinf rahbarimizni nimalardir qilib ko'ndir kim birinchi borsa sizdavat qilib qo'yardi kontr onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab interes va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga no balki hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik kim sigaret cheksa san tez o'lasan deb kulardik hech qanaqa telegram biz anketa to'ldirardik vaqti kelsa o'qituvchini ham kuldirib o'ldirard yaxshirog'idi skameyka bizga begona divan anketachi qizni topsam anketalarni so'rayman esimda kundalikni hamma yeshirgan o'sha paytlar bitta mard topilmaguncha bir birimizni ayblab bori java saytlar esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar beg'bor sotkalarda, qor o'ynab kurtkalarda yurardi keski havo rang sovet marshrutkalarda zebra ruchkalarda vanok qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi ishor qilishlar unutilmas ay bo'gandi ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayp bo'gandi, statuslar qo'yish uchun o'kiridigan sayt bo'lardi toki aql kirganida hamma yurak mayb bo'lgandiorsiz <laughs> o'tgan yangi yilni yangi yil deb tanimasdi <laughs> sanamasdi qad ko'targan daraxtlarni negadir tekislagandi esgi yomon xabarida sani oying izlagandi neligini his qilgandik getada zo'rlikni ko'rinishi esimda sariq ellik so'mlikni balki hozir gapiramiz yoshlarga qarigandek jaloliddin berdini tangadan tanigandek yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar bemazadir agar taqqoslasam hatto gazvadalar bemazadir budan narsa tashlab zagruzka sekin to'lardi har bir domda ko'ngli ochiq rus babulyalar bo'lardi ko'rilardi seriallar qo'ni qo'shninikida qish sanatasiga yaqin ayollar panikada balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q yo'q faqatki biz bilamiz kimligini milisiyo telefonda ilon o'yin yutolmasdik hech ham bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq jeki chan uz ota yo'l avtobusda <laughs> juda ham kam bo'lardi bizga tuyularmidi yoki rostdan to'q yashardik uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashlardik chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik haquayo spring suvini avtoritet deb bilgandik avtoritet telefon oltmish uch nol nol bo'lgan bizda eng zo'r standa faqat hojiboy bo'lgan bu kunlarim ham o'tib ketadi xuddi oq qora kino nutilamiz go'yo unutilganidek damino axir hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading shu va kuzatgan fasllar almashishin tomosha qilgan va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan va balki paytda ham keladi uyg'onib erta azon qariganda tengdoshingni izlagandek sarson biz o'sha avlod bolalikdan razi qarigan va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan va bizni eng sevimli o'yinimiz begim macho bo'lgan bizni bolalik valyutamiz bu nakleyka bo'lgan lav lavetolk yuz raqamini ol va boshqa dvorlarga borgan edik raqib oxtarib lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan beg'bor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardi eski havo sovet marshrutkalarda zebra ruchkalarda vaнок qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi izhor qilishlar unutilmas ayb bo'lgandi ko'z oldimizda o'sgan nechta işte qizlar hayp bo'lgandi statuslar qo'yish uchun o'kr digan sayt bo'lardi toki aql kirganida hamma yurak mayb bo'lgandi